Fransuz tilidan A2 daraja darslari. Bonjour mes super étudiants, comment ça va? Ça roule, ça gaze? Aujourd'hui, on va faire du sport. Pourquoi? Parce que sport, c'est vraiment essentiel, surtout si vous voulez être toujours en forme et apprendre bien les langues. Alors, notre thème d'aujourd'hui, c'est « Je fais du sport ». Assalomu alaykum fransuz tili ixlosmandlari. Bugungi mavzuyimiz sizga juda ham manimcha asqotadi. Chunki bu aynan sport haqida gaplashamiz va kundalik demak hayotingizda siz sport bilan shug'ullanasizmi yoki shunga oid lug'atlarni ham o'rganib ketamiz. Albatta, sport bu juda ham muhim va siz masalan chet tillarni o'rganishingizda ham bu sizga juda ham yordam bo'ladi, ko'makchi bo'ladi. Chunki sog'lom tanada o'zingizlar bilasizlar, demak qobiliyatlilar ham oshib ketishi mumkin. Shuning uchun qani tayyormisizlar? Boshladik. Alors, aujourd'hui, on va parler de sa pratique sportive, décrire différents sports, les lieux où on peut les pratiquer et les mouvements. Yani bugun biz har kunlik praktika, ya'ni pratik sportiv haqida gaplashamiz. Ya'ni sport bilan qaysi turlari bilan har kuni kundalikda shug'ullanishinglar haqida, décrire différents sports, turli xil sportlarni demak ta'rifini berish, les lieux où on peut les pratiquer, undan tashqari qayerda siz ular bilan sport bilan o'sha turlari bilan shug'ullanishingiz mumkin. Shu haqida ham gapirib ketamiz va albatta les mouvements, harakatlar. Alors, qu'en dites-vous? Har doimdagi savollardan boshlaymiz. Depuis combien de temps pratiquez-vous ce sport? Combien de fois par semaine? Depuis combien de temps? Ya'ni qancha vaqtdan beri siz demak o'sha yoqtirgan sport turingiz bilan shug'ullanasiz? Combien de fois par semaine? Va haftada necha bora? Participez-vous à des compétitions? Siz demak nimada kompetitsiyalarda ishtirok etasizmi? Aimeriez-vous en faire votre profession? Bu sizning professiyangiz bo'lishini istarmidingiz? Aimeriez-vous? Bu savollarga javob yozib keting. Alors, endi esa biz bir nechta lug'atlarni o'rganib ketamiz. Albatta orasida biz oldin o'rgangan so'zlarimiz ham bo'lishi mumkin. Ularni shunchaki takror qilamiz va undan tashqari yangi so'zlarni ham o'rganamiz. Tout d'abord, c'est quoi? C'est le cyclisme, le vélo. Puis c'est la gymnastique, on peut dire aussi la gymnastique artistique. Oui, c'est un autre type, bien sûr. Il y a aussi l'athlétisme, la course, le saut à la perche. Ça peut être aussi le saut en longueur, ou bien ça peut être le poids, ou bien le marteau. Demak, bu sport turlarini menimcha sizlar undan oldin ham o'rgangan edinglar. Agar lug'atga yozmagan bo'lsanglar, lug'atlarga yozib tarjimasini ham yozishni va yodlashni unutmang. Alors, maintenant, les sports collectifs, c'est quand il y a deux équipes et plusieurs joueurs. Oui, les sports collectifs les plus célèbres, c'est plutôt le football, le basketball, le volleyball. Voilà, c'est comme ça. Les sports de raquettes. Oui, raquettes, oui, vous comprenez, raquettes, c'est un sport quand on utilise la raquette pour jouer. C'est le tennis, le ping-pong, etc. Les sports individuels, c'est plutôt, voilà, par exemple, c'est l'équitation. Quand vous comprenez, individuel, c'est le sport dont vous pratiquez vous-même. D'accord. Il y a aussi les sports de combat. Ça peut être la boxe ou bien le judo. Les sports de glisse, c'est le ski ou le snowboard ou quelque chose qui ressemble. D'accord. Et les sports mécaniques, ça veut dire la course automobile. Par exemple, il y a les célèbres courses automobiles comme voilà, Formule 1, oui. Ou bien il y a aussi les courses, le Tour de France, oui, où participent les différents Paris-Dakar, oui, où participent les différents types d'automobiles. Il y a aussi les courses des motos, oui. À quel sport mécanique préférez-vous ou dont vous êtes amateur? Écrivez ça dans les commentaires. D'accord. Et il y a aussi encore quelques mots qu'on utilise souvent dans la salle de sport, oui. D'accord. Tout d'abord, quand vous arrivez à quelque part pour faire du sport, vous entrez où? Dans un vestiaire.
Ya'ni sport bilan shug'ullanmoqchi bo'lganingizda sizlar birinchi bo'lib qayerga kelasizlar? Albatta vestiyerga va u yerda nima qilasizlar? Kiyim almashtirasizlar. Keyin esa une salle de sportga kiramiz. U yerda biz turli xil, demak, ichkarida shug'ullanadigan sportlarni qilishimiz mumkin. Agar tashqarida bo'lsa, unda bu nima bo'lar ekan? Un stade bo'lar ekan va yugurishda albatta la piste bo'yicha yugurasizlar. Undan tashqari yopiq binoning ichida biz bir xilda uni gimnaz ham deymiz. Ya'ni u yerda biz ham demak sport bilan shug'ullanishimiz mumkin. Masalan, gimnastika bilan. Un cours de tennis nomi bilan menimcha tushunyapsizlar, bu aynan tennis korti esa. Un terrain de football, de rugby. Futbol va rugby esa fransuz tilida biz un terrain deymiz. Un patinoire esingizda bo'lsa, bu nima edi? Bu konki uchish mumkin bo'lgan joy. Un short, bu nima? Bu kiyim. Bu kiyim mavzusini o'tganmiz. Survêtement esa bu maxsus aynan sport bilan shug'ullanish uchun kiyadigan kiyim. Un survêtement. Oyoqqacha nima kiyarkanmiz? De tennis yoki de chaussures de sport. Demak, tennisga borsak, albatta biz nima olamiz? Une raquette olamiz va masalan o'sha zalni o'rtasida file tortilgan bo'ladi. Kronometr bizga qachon kerak? Qachonki biz vaqtni belgilamoqchi bo'lsak. Bilasizlar, kronos bu aslida yunon tilidan kelgan bo'lib, bu vaqtni xudosini bildirgan. Demak, yunon mifologiyasida. Un panier bu ko'proq qayerda? Aynan basketbol turida. Ya'ni basketbol aynan panier so'zidan, ya'ni basket bu inglizcha, panier ma'nosini beradi. Une rame bu qachonki siz aynan qayiqda masalan suzsangiz, unda sizga albatta une rame keladi, u bilan kerak bo'ladi, ya'ni eshkak va u bilan siz suzasiz. D'accord. Maintenant, encore quelques mots. Oui, comment dire? Endi esa biz bir nechta fe'llarni, ya'ni sport bilan ishlatilgan fe'llarni eslab ketamiz. Fe'lni o'rganganimizda men sizlarga buni aytgan edim, hozir esa takror qilamiz. Masalan, biz qaysidir sport turi bilan shug'ullanmoqchi bo'lsak, nima derkanmiz? Faire de va sportni turining aynan demak rodiga qarab, bu maskulin yoki feminинligiga qarab, biz o'shanga tegishli artikl ham qo'shib ketamiz. Masalan, faire de la boxe. Nimaga? Chunki la boxe. La lutte bo'lgani uchun biz faire de la lutte deymiz. Yoki atletizm bo'lgani uchun faire de l'atletisme. Chunki unlidan boshlanadi va artikl bizda nima qiladi? Demak, asi tushib qoladi. Yoki eskrime ham xuddi shunaqa bo'ladi. L'eskrime, faire de l'eskrime. Endi faire fe'lini tislanishi menimcha esingizda bor. Masalan, nima deysiz? Men boks bilan shug'ullanaman desangiz, siz aytishingiz mumkin. Je fais de la boxe deyishingiz mumkin. Yoki men kurash bilan shug'ullanaman desangiz, je fais de la lutte. Va masalan haftada necha marta ham aytishingiz mumkin. Masalan, je fais de la boxe 3 fois par semaine, lundi, mercredi, vendredi. Va hokazo. Va bu fe'lni boshqa zamonlarda ham tuslab ko'ring. Biz sizlar bilan futur immédiat zamonini o'tdik, futur simple zamonini o'rgandik. O'sha zamonlarda va undan tashqari passé immédiat, mana shu zamonlarda ham tuslab ko'ring. D'accord. Mana yana shunaqa birikmalar: faire du tir à l'arc, faire du patin à glace, faire du saut en longueur. Nima uchun? Chunki aynan bu sport turlari, le tir à l'arc, le patin à glace, le saut en longueur, le saut en hauteur, le saut à la perche bular. Endi yana bir nechta so'z o'rganib ketamiz. Un sportif bu nima? Bu sportsmen. Une équipe bu jamoa. Jamoa o'ynasa, u qarama-qarshi jamoasi, l'équipe adverse bo'ladi. Va albatta jamoaning ichida kim bo'ladi? Les joueurs bo'ladi. Va bu o'yinni kim demak kuzatadi va kim unga baho beradi? Bu l'arbitre. To'g'rimi? Va masalan futbolda asosiy maqsad bu nima? Bu le but va darvozabon bizda le gardien de but bo'ladi. Jamoani albatta, ya'ni ekipni kim tayyorlaydi? L'entraîneur va ularni qo'llab-quvvatlovchi un supporter
ham judayam muhim. Aynan biz sportiv deb umumiy ma'noda gapirishimiz mumkin, lekin qaysidir aynan bir sportni alohida ajratsak, unda masalan un footballeur, un golfeur, un patineur, un rugbyman, un tennisman deyishimiz mumkin. Biz bilan bitta ekipda, ya'ni co-ekipyen bo'lsa, biz un co-ekipyen deymiz yoki mon co-ekipyen deyishimiz mumkin. Aksincha, bizga qarama-qarshi, ya'ni advers ekipda ishtirok etadigan sportiv biz uchun nima bo'lar ekan? Un adversaire bo'lar ekan. Va bu matchni kuzatib turadigan inson kim? Un spectateur. Va undan tashqari boshqa sport turi ham bor. Bu nima? Atletizm. U yerda ishtirok etuvchi sportiv bizda un atlet bo'lar ekan va undan tashqari butun mana shu matchni demak kuzatib kommentariy beruvchi kim? Un commentateur sportiv bo'ladi. D'accord. Endi biz kimdir haqida u futbolni yoki tennisni juda ham sevadi, shuni ishqibozi desak, fransuz tilida être passionné de football, tennis. Mana masalan, mening ukam futbolni ishqibozi desak, mon frère est passionné de football deb aytishimiz mumkin ekan. Yoki masalan, men do'stlarim bilan sport bilan shug'ullanamiz. Moi avec mes amis, nous pratiquons un sport, le sport. Endi bir xil shunaqa holatlar bo'ladiki, demak o'yin bo'ladi, lekin un match nul bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Ya'ni na u na bu ekip yutib ola olmaydi. Endi agar biz odam haqida u sportsmen demoqchi bo'lsak, fransuz tilida être sportif deymiz. Ya'ni il est sportif masalan, u sportsmen. Demak bir xilda yana nima bo'lishi mumkin? Masalan, shaxmat ham bu sport turiga kiradi va u yerdagi musobaqa bizda nima deyilar ekan? Un tournoi deyilar ekan. Bir xilda biz demak to'g'ridan-to'g'ri stadga bora olmaymiz. Shuning uchun biz suivre un match à la télévision qilamiz va masalan matchni yana boshqacha qilib kompetision deyishimiz mumkin-da, ya'ni musobaqa. Bir xillarda shunaqa zo'r qiziqarli kompetisionlar bo'ladiki, u yerda un rekord qo'yiladi. Masalan, Guinness rekordi. Lekin bunga erishish uchun nima qilish kerak? Har doim un entraînement qilish kerak. Ya'ni tinmay mashq qilish kerak. Un shampionat, o'shanda siz shampionaga, ya'ni sportsmen shampionaga chiqishi mumkin. Bir xillarda o'yin mobaynida sportsmenlar, ya'ni jouyorlar qiziqishib ketadi va unda arbitr ularga nima ko'rsatar ekan? Un carton jaune yoki un carton rouge ham ko'rsatishi mumkin ekan. Nima uchun? Chunki jouyor nima qiladi? Une faute qiladi. Ya'ni bir qo'pollikka yoki xatoga yo'l qo'yib qo'yishi mumkin. Va unda hattoki bir xilda jouyorni expulse ham qilish mumkin, ya'ni o'yindan chiqarib tashlash. Lekin eng quvonchli vaqtlardan biri menimcha match davomida bu marqué un but bo'lsa kerak. Mana masalan, le footballeur a marqué un but desak, bu demak matchni alman kulminson vaziyatlardan biri bo'lsa kerak. Endi yutib chiqqandan keyin nima oladi qo'liga? Une coupe oladi va un klassemondan o'tadi, to'g'rimi? Va bir xillarda mana masalan biz shaxmat haqida gapirsak, nima o'sha o'yinning nomi la partie bo'lishi mumkin, ya'ni shaxmat partiyasini o'ynadi deymiz. Endi biz bir xilda juda ham sportmen bo'lmoqchi bo'lsak, nima qilamiz? Biz s'abonner à un club de sport deyishimiz mumkin. Masalan, faraz qiling, bir do'st boshqasiga aytayaptiki, "Hier, je me suis abonné à un club de sport." Ya'ni men kecha sport klubiga yozildim. Va unda sizlarga nima berishadi? Un abonnement berishadi. Va undan tashqari siz un cours de gymga ham qatnashishingiz mumkin. Endi esa hamma o'rgangan so'zlarni lug'atlarga ko'chirib, yodlab biz bilan mashq qiling. Exerçons-nous ensemble. Birinchi mashqimiz bu nima ekan? Birinchi mashqimiz bu so'zlarni topish. Mana bu yerda e'tibor bilan qarang.
bu hamma demak harfchalarni hozir pauza bosib qo'yib ko'chiring va keyingi darsimizni ikkinchi qismida biz albatta sizga to'g'ri javoblarni beramiz. Ungacha o'zingiz ham urinib ko'ring. Endi esa ikkinchi mashqqa o'tamiz. L'intrus dans le texte suivant éliminer l'intrus degan. Ya'ni bu aynan ikkita so'zdan siz faqat to'g'risini yozib qolishingiz kerak. Demak, bu kichkina matncha. Nous avons eu la chance d'assister à un match de football ennuyeux ou extraordinaire. Ya'ni shu ikkita sifatdan bittasini tanlab oling. Les supporters, joueurs, étaient venus nombreux pour encourager ou bien décourager leur équipe. On savait bien que les deux équipes ou bien équipiers pouvaient remporter ou bien emporter la coupe. Malheureusement, dans un match, il n'y a qu'un vainqueur vaincu. Dès le début de la compétition partie, l'équipe de Toulouse a pris le dessous ou bien le dessus face à ses adversaires ou ennemis et a fait un but de son entrée dans le stade terrain. À la 5e minute de jeu, ce qui a fait toute la différence pour le reste des matchs, car les joueurs de Bordeaux n'ont jamais pu rattraper leur retard. Yani bu matnni siz ko'chiring va demak qizil bilan belgilangan so'zlarni ma'nosini chuqurroq tushunib va aynan kerakligini saqlab qoling. Yana 3-mashqimiz bu endi le contraire'ni topishingiz kerak. Ya'ni biz sizlarga gaplar beramiz, ularni esa siz qarama-qarshisini yozib chiqishingiz kerak. Ils ont remporté le match. C'est un sport collectif. L'équitation est un sport en salle. Il faut baisser les bras. L'équipe est entrée sur le terrain. Au tennis, on se trouve face à son coéquipier. Va nihoyat 4-mashqimiz le choix correct qilishingiz kerak. Choisissez la proposition correcte. Au football, les joueurs tapent ou frappent dans un ballon. Au tennis, on utilise des boules ou des balles. Le ski est un sport de raquettes ou de glisse. Ils ont vaincu l'équipe adversaire ou bien adverse. D'accord. Voilà, maintenant il faut faire tous ces exercices. Oui, il faut retrouver plutôt la proposition correcte. D'accord. Hozir esa men sizlarga xayr deb qolaman va keyingi darsda bu darsni davomida ko'rishguncha xayr deyman. Madam Gulfiya.